O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruvi akademiyasida milliy kadrlar zaxirasidagi nomzodlar uchun navbatdagi malaka oshirish kurslari boshlandi. Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi biznes va tadbirkorlik oliy maktabi hamkorligida tashkil etilgan o'quv kurslari kadrlar salohiyatini oshirish, rahbarlik ko'nikmalarini rivojlantirishga qaratilgan. Tajribadan ma'lumki, taraqqiy etgan davlatlarning muvaffaqiyat omili bu samarali boshqaruv tizimi bilan bog'liq. Malakali rahbar kadrlar korpusi esa mazkur tizimning o'zagini tashkil etadi. Shu bois mamlakatimizda ham davlat fuqarolik xizmatining rahbarlik lavozimlarini malakali kadrlar bilan to'ldirish, markazlashtirilgan holda saralab olish va uzluksiz malakasini oshirish maqsadida hududlarda rahbarlik lavozimlari uchun zaxira kadrlar bazasi shakllantirildi. Maqsad tizimni ilg'or xorijiy tajriba va milliy amaliyot asosida takomillashtirishga qaratilgan. Ya'ni rahbarlikka nomzod eng quyi tizimdan boshlab tayyorlanadi. Prezident huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan zaxiradagi nomzodlar uchun tashkil etilgan bu galgi malaka oshirish kurslari ham shu maqsadga qaratildi. Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan mahalliy davlat hokimiyati organlari rahbar lavozimlariga 900 nafardan ortiq zaxira shakllantirilgan bo'lsa, vazirlik idoralarini rahbarlik lavozimlari uchun mana zaxirani shakllantirish jarayoni ketmoqda. Bir paytning o'zida ham Davlat boshqaruv akademiyasida ham biznes va tadbirkorlik oliy maktabida amalga oshirilmoqda. Biz ularni tizimli ravishda kasbiy kompetensiyalarini oshirish bo'yicha ham ish olib bormoqdamiz. Bugungi kunga qadar 200 nafardan ortiq tinglovchi tahsil oldi. Mana bugungi kunda ham 100 nafar tinglovchi tahsil olmoqda. Nazariy bilim ham nazarda tutilgan vazirlik idoralarining rahbarlari tomonidan o'zaro suhbat munozara shaklida ham darslar tashkil etiladi. Shu bilan birga trening shaklida dars o'tiladi. Natijalari bo'yicha zaxiraga kiritilgan nomzodlarni reytingi e'lon qilib boriladi. Yosh rahbarlar oldida turadigan muammoli vaziyatlar, ayniqsa bugungi kunda yosh rahbarlarga yetishmaydigan kamchiliklar, ya'ni tinglash madaniyati. Fuqarolar bilan murojaatni har birini uchish pastigacha tushib tinglash madaniyatlari bugun tahlillar asosida ko'rsatib berilyapti. Albatta biz bugungi mana shu mashg'ulotlardan time management, ya'ni rahbar uchun o'sha vaqtni tejab ishlatish yoki tanlash imkoniyati berilganda rahbar sifatida pozitsiyalarni to'g'ri tanlash mahoratlarini o'rganishimiz ham men o'ylaymanki foydadan xoli bo'lmaydi. Bugun kerak bo'ladigan eng asosiy ko'nikmalarni olyapman. Ya'ni liderlik mahorati, notiqlik mahorati ham tajribada ham amaliyotda professor o'qituvchilar tomonidan ko'rsatib berilyapti. O'quv kurslarida davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunning mazmun mohiyatini o'rganishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Mahalliy hokimiyatning institutsional va funksional masalalari, diplomatik munosabatlar, jamoani shakllantirish, zamonaviy rahbar qiyofasi kabi mavzularda treninglar tashkil etilmoqda.